Archa filmini ko'rganlar nechtamiz? Film мусор-ku, lekin rejissor akamlarga omad, kelajakda yaxshi kinolar kutib qolamiz, deb gapirayotgan хейтер man sog'lom tanqidchilarni 3 kun kuzatdim. Filmni sifati zo'r, lekin syujeti umuman tushunarsiz, pulimga achindim. Nimasi buni yangi level deb aytayotgan yurtdoshlarimiz nuqtai nazariga kiramiz va bitta joyga qaramaymizda, o'ngga ham, chapga ham qarab ko'ramiz hozir. Deylik, siz aytayotgandek syujet слабый. Qancha balkim siz nimadir tushunmagandirsiz. Lekin siz sal kengroq ham qarasangiz bo'lardi-ku boshqa narsalarga masalan. Masalan, eng birinchi o'rinda ushbu filmni haypi tufayli O'zbekiston kinosi o'zgarish arafasida turibdi. Chunki ushbu film kinoteatrda taqiqlangandan keyin O'zbekistonda kuchliroq hayp ko'tarildi va shundan keyin prezidentimiz tomonidan ushbu taqiqlar olib tashlandi va, наоборот, o'zbek kinosiga ko'proq fokus qaratildi. Хотя бы shunga xursand bo'lsanglar bo'lardi masalan. Va ikkinchi o'rinda bunaqa masshtabda triller janri O'zbekistonda birinchi marta ishlanishi. Kinoni sifatini shu sotib olib ko'rganlar ko'rgan bo'lsanglar kerak реальный sifatni. Chunki ushbu film ustida ko'plab professionallar ishlagan. Va yetmaganiga rejissyori o'zi ochiq Instagram akkaunti bor, og'zi bilan aytib turibdi: "Bolalar, bu mani birinchi ishim. Kamchilik bo'lsa, uzr", deb. Kamchilikni topganinglardan keyin aytyapsizlar: "Voy, мусор ekan, pulimga achindim, lekin okey, kutib qolamiz yaxshiroqlaridan." Hazillashyapsizlarmi? Rejissyor ham odam-ku, ertaga onasini endi qilmasam ham bo'lar ekan shu kinoni, devorsa nima bo'ladi? Как minimum shu triller janrida, ya'ni O'zbekiston uchun notanish bo'lgan janrda ijod qilayotgan rejissyordan ayrilamiz. Ko'pida jahon kinosi bozoriga chiqishi maqsad va orzu qilayotgan odamdan ayrilamiz. Futboldan misol, Husanov birinchi o'yinida Manchester Cityda katta xato qilgan va uni darvozasiga gol urilishiga sababchi bo'lib qolgan. Biz o'sha paytda bo'lmasa ekan Husanov, мусор, papam, taram, papam deb tashlasak bo'lardi. Lekin biz Husanovga ishondik va xohladik uni супер звезда bo'lishini. Nimaga? Chunki har birimizni mamitimizda mashincha bo'lsa ham vatan tuyg'usi bor. Biz xohlaymiz O'zbekistonni kimdir bo'lsa ham ko'proq tanitishini. Bironta o'zbek sportchisi yoki musiqachisi chet elda nimadir qilib qo'ysa, "Vo, O'zbekiston, biza bu, biza" deymiz. Shu rejissyor ham shu biza, bu bizani kino, bu bizani kino deb dunyoga baqirishimiz uchun harakat qilyapti. Men to'g'risi juda xohlayman shu o'zbek kinosi jahon bozoriga chiqishi, shu koreyslarga o'xshab, qozoqlarga o'xshab, unaqa faxrlanib yurishi o'shalarga o'xshab. Shuning uchun men xohlardimki, просто хейт bilan sog'lom tanqidni ajratib olishinglarni. Хейт qilasizlarda, keyin kommentda yozsa, "Aka, men хейт qilmayapman, men tanqid qilyapman", deysizlar. Xullas, любой rejissyoringiz любой janrda o'zini vaqtida qanaqadir kamchiliklari bo'lgan. Hozir shedevr deb hisoblaydigan rejissyorlaringiz. Men 100% ishonaman, o'zbek xalqi bir-birini qo'llab-quvvatlashi boshqalarga qaraganda ko'proq tushunadi, lekin oxirgi paytda shu Instagramda deb хейт temasi juda aktual bo'lib qolgan. Shuning uchun qo'pol qilib aytganda negativ bo'lmaydi, sal uzoqroqni ko'rishni bilinglar, iltimos. Va shunaqa ijodkorlarni to'g'ri tanqid qilish va shu bilan birgalikda qo'llab-quvvatlashni o'rganinglar. Hammaga rahmat. Men Sunnat Namozovdan keyingi ishini aniq kutib qolaman, чтобы mana хейт qilayotgan odamlar o'z labini tishlab qolish uchun.